dili bahorim, buloqday beg'uborim. Ishongan suyanch dog'im, omon bo'ling ustozim. Aqlimizga nur ziyo, mehribon padar go'yo. Berib ta'lim tarbiya, omon bo'ling ustozim. Komil avlod bog'boni, yuksaltuvchi vatanni, millatning sharaf shoni, omon bo'ling ustozim. Har ustaning bir ustozi bor. Ustoz bilimli, shogird ilmli. Ustozingga tik qarasang to'zasan, hurmat qilsang asta-sekin o'sasan. O'zbekiston Respublikasida 1997-yildan beri 1-oktyabr kuni Ustoz va murabbiylar kuni deb qabul qilingan. Ezgulik yo'lida tolmang ustozim. Sizgadir yurakda asragan so'zim. Toman bu ta'zimda turaman o'zim, dilimning tubida yangragan so'zim. Ezgulik yo'lida tolmang ustozim. G'am ko'rmay bu dunyo turguncha turing. Ming yillik mehnatlar huzurin ko'ring. Shogirdlar baxtidan shod masrur yuring. Ezgulik yo'lida tolmang ustozim. Hayot yo'llarimda dildosh deb bildim. Yo'limni yoritgan quyosh deb bildim. Tole yo'llarida yo'ldosh deb bildim. Ezgulik yo'lida tolmang ustozim.